Assalomu alaykum. Bugungi videoda portfolio qilishni o'rganamiz. Programmistlar, dizaynerlar, umuman IT sohasidagilar uchun shaxsiy portfolio qilishni o'rganamiz. Mana shablonlarni ko'rib, bittasini tanlab, keyin shuni o'zimizga moslashtirib, oxirida live qilib internetga qo'yamiz. Xo'p, bularni men 3ta manbadan olganman. Birinchisi startbootstrap.com. Bularni videoning deydi linkini qoldiraman. Keyin bootstrapmade.com bor. Bunaqa portfolio shablonlarni olish uchun keyin freecss.com saytidan olingan bular. Shu yerdan o'zingizlar xohlab tanlab olsangizlar bo'ladi. Bu uchalasi ham tekin. O'shanga bemalol ishlab tursangizlar bo'ladi. Portfolioimiz HTML bo'ladi, backend bo'lmaydi. Keyin oxirida GitHubga live qilib qo'yamiz. Xo'p, boshlashdan oldin o'zimni portfolioimni ham ko'rsatmoqchiman. Ikkita oldin qilgan portfolioim. Bular hozir internetda ham yo'q, eskirgan ancha. Birinchisi mana buni bu menimcha eng birinchisi bo'lsa kerak. Buni Colorlibdan olganman, o'zgartirib qo'yganman. Uje mana linklar ishlamaydi uje bular. Ikkinchisi mana portfolio bu. Buni hozir ko'rganimiz. Mana men buni o'zgartirganman. Ozgina Photoshop ham bo'lgan bo'ldi. Mana shu portfolioni o'zgartirib o'zimga to'g'irlaganman. Mana bu yerga PDF knopkasini qo'shganman. Mana servisni olib tashlagan. Portfolio ham sal o'zgargan. Menda mana ichiga kiriladigan qilingan. Ichiga kirib ko'rsa bo'ladi. Keyin linki bor. Bular ham eskirgan, shunga uje ishlamaydi. Keyin 3-chi portfolioimni o'chirib tashlaman, topolmadim. Unisi bundan ham chiroyli edi. Har xil JS particles JS bilan qilib qilgandim. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Men bu videoga mana mana portfolioni tanladim. O'sha mana shu templateni, shablonni o'zgartirib almashtiramiz. Xo'p, bo'lmasa buni sketchat qilamiz. Buni mana bu Bootstrap Made'dan olganman. Shu yerda qattadir mana buni olamiz. Xo'p, ichiga kirib bizaga pulli versiyasi ham bor. Biz mana free downloadini olamiz. Just download mana sketchat bo'yotdi. Ungacha tak, bizaga VS Code kerak bo'ladi. VS Code da ishlaymiz. Arxivdan ochamiz. Keyin buni boshlashdan oldin bitta maslahat, buni copy past qilib bitta joyga olib olamizda bu original versiyasi qoladi. Mana buni o'zgartiramiz biz. Shunda nimadir bo'lib qolsa, mana eski versiyasiga qarab tikila olsanglar yoki joyiga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, kodini orqaga qaytarib. Home desktopdan portfolio. Index HTML kerak bizga. Buni live serverdan ochish kerak. Ochildi mana, ishlayapti, normalni. Xo'p, endi o'zgartirishga o'tamiz. Buni o'zimizga to'g'rilaymiz endi buni. Xo'p, birinchi bo'lib bizaga ismini o'zgartiramiz buni. Alex Smith. Buni o'zingizlarning ismingizni yozasizlar. O'zgarmayapti qani HTML o'zini ochaylikchi. Ha, bu mana bu yerdagi navbar ekan bu. Navbar ekan.
Devam etmez. Rasmi ilanı koyasılı bu tke. Assets ke image file dinçige. Uz ilanı jpeg rasmi ilanı taşıp. Uşanı mamıptı to ber koyasılı. Hop, keyin devam etmez. Keyin portfolio ne kılış uz ilanı bağlı. Xolasıyla İngilizce kaldırıyla. Xolasıyla uzbekçege tercüme yapıp çıkıyla bunu. Misal üçün. Boş sahife. Portfolio qoladi. Xizmatlar aloqa deymiz. Mana. Bu o'zingizga bog'liq. Xo'p, navbardan o'tdik, keyin mana o'sha main page. İngilizce yazdım, endi o'zingizlar to'g'rilab olasizlar. Xo'p, bu yoqqa yozdilar shu. Men dasturchiman deysizlarmi bilmadim. Dasturchi designer freelancer Qosim fotograf ham Qosim mayli. Hop, keyingi sahifa men haqimda. Buni ham xuddi shunaqa qilasizlar, tekstni o'zgartirib chiqasizlar. About. Mana unda mashinalar ekan. Hop, bu yoqqa yozasizlar, o'zingizlar haqingizda. Rasmni o'zgartirasizlar, profile image'ni o'zgartirasizlar. Hop. Yog'i xuddi shunaqa ketaveradi. Hozir hammasini unaqa bittalab chiqmaysiz. Birthday'ga o'sha yozasizlar. Tug'ilgan kunim. Agar yozish xohlamasangiz, misol, tug'ilgan kun ma'lumlarni aytish xohlamasangiz, olib tashlanglar bu yerdan. Misol uchun email, nima bu? Email qolsin mayli. City'ni olib tashlaymiz. Web sayti ham tashlaymiz. Bum. Endi faktlar. Bularni ham o'zingizlar xohlasanglar qilinglar, xohlasanglar qilmanglar bularni. Qanaqa faktlar bor? Skilllarni endi o'zgartiramiz. Mana skills section. Mana qobiliyatlarim. Deymiz. Bu yerga ozgina yozasizlar. Yoki bo'lmasa, mana yozuv xohlamasanglar, o'chirib tashlaysizlar. Keyin boshladik. Birinchisi HTML, CSS mana. Nomi i foizi. Mamtga ham keyin foizini beramiz. Mana mana 100. Bu JavaScript bo'ladi. Misol uchun PHP ning o'rniga kimnadir boshqa Java deymiz. 80% son foiz emas biz. Yarimini bo'lamiz. Buni ham 50 bu 100 bo'ladi. Mana 50% bo'ldi. Endi rezyumega kiramiz. Rezyumeda ham bu yerda agar ishlamagan bo'lsanglar faqat educationni qoldiramiz. Professional experience olib tashlaymiz bu yerda. Ishlagan bo'lsanglar o'zgartirib qo'yaveringlar. Mana resume sectioni. Bu 2 ga bo'lingan. Mana bu yog'i o'sha professional section bo'lish kerak. Olib tashadi. Xolasizlar bunaqa qilinglar, chunki endi boshlab o'tganlarda tajriba yo'q, o'shanga hech nima yoza olmaydi. O'chirib tashlasanglar ham bo'ladi, qoldirib yozsanglar ham bo'ladi. Portfolio sectioniga kelamiz. Bu yerda endi o'sha rasmiylarni qo'yishingiz kerak, qilgan ishingizni rasmini va link qoldiramiz. Mana bu yerda ko'radigan, keyin mana bu link qoldiramiz. Ichiga o'tadigan qilsa ham bo'lar ekan. Xolasizlar ichiga o'tadigan qilinglar. Yoki bo'lmasa, agar veb-sayt bo'lsa, link qoldirgan yaxshi.
Mahmud'a link koyarız. Portfolio'ya geldi bana. Keyin kategoriyalarga bo'lingan bu. Masalan, har xil kategoriyalarga ham qilsanglar bo'ladi. Bu ham oddiy. Xo'p, endi mana portfolio'ning rasmi. Iman pastiga ikkita link. Birinchisi JavaScript'da ochyapti, ikkinchisi mana agar sizlar ichiga kiradigan qilmoqchi bo'lsanglar, bundoq bosganda link mana buni bosganda ichiga kiradigan qilmoqchi bo'lsanglar, mana yoqda mana yoqda bir nechta uni yaratish kerak. Mana bu hozir faqat bitta dona bor. Portfolio details.html. Mana bitta dona. Qaysi biri bo'yini bossa, mana faqat o'sha pagega kiradi. Agar ichiga kiradigan qilmoqchi bo'lsanglar, sizlar bu yerdan yangi fayl ochishingiz kerak. Misol uchun portfolio 1.html deysizlar. Bu yerda birinchi portfolio turadi. Ya'ni xuddi shuni portfolio 2 deysizlar. 3 4 5 6 deb ham har birta portfolio'larga alohida-alohida page qilib chiqasizlar, chunki bu chunki bu HTML backend yo'q. Yoki JavaScript ishlatmayapmiz. Bu yerda komponent qilib bo'lmaydi, o'shaning uchun shunaqa qilish kerak. Xo'p, portfolio shu rasmini qo'yasizlar. Mamitga keyin o'sha portfolio 1 deb HTML qo'yasizlar, o'sha linkini. Yoki bo'lmasa, agar ichiga kirmaydigan qilmoqchi bo'lsanglar, bu yerga linkini yozib qo'yasizlar. O'sha anaqasini https deb example.com deb linkini qo'yib qo'yasizlar. Bossa shunda o'sha example.com ga o'tiboradi. Endi xizmatlar. Buni xizmatlar asosan freelancerlarga kerak bu section. Agar xizmatlarni yozmoqchi bo'lsanglar, xohlasanglar yozinglar, bo'lmasa yozmasa ham bo'ladi. Buni mana service section. Misol uchun o'tgan nima yozish mumkin? Lorem frontend deymiz. Frontend. Backend. Bu frontend backend yaratish. Misol uchun yana Telegram bot. Yana nima yozish mumkin? WordPress. WordPressda veb-sayt yaratish. Keyin nasi bo'ladi web dizayn. Figma'ni bilsanglar, men yozib qo'yuringlar. Oxirgisiga nima deymiz? Support yozib qo'yaylik. Qaysi proyektni support qilish yoki o'zgartirish. Mana tagi xohlasanglar yozinglar, xohlasanglar yozmanglar. Chunki menda ham shunaqa bo'lgan, mana bu tekstlarning o'rniga vasha xayolga hech nima kelmaydi, nima yozish. O'tirib, ancha qolib ketasizlar. Shunga agar hech nima kelmasa, nima yozar ekanman o'tkazib o'ylab qolsanglar, tekstni o'chirib tashlaysizlar bo'ldi. Tashlaymiz bo'ldi. Shunda qiynalib ham o'tirmaysizlar, bu yerga nima yozaman deb. Shunaqa. Endi testimonials agar bor bo'lsa sizlarda, menimcha ko'pchilikda yo'q bo'lsa kerak, agar boshlanayotgan bo'lsanglar. Bu sectionni ham tegi bilan olib tashlagan yaxshi. Shunda olib yoki comment qilib qo'yinglar minimum. Shundan olib. Olib tashlay qolamiz. Xo'p. Endi kontakt oxirgisi qoldi. Kontakt. Kontaktni ham qilib qo'yasizlar. Aloqaga chiqish. Yozib xohlasanglar yozinglar, bo'lmasa qoldiringlar. Bu yoqqa o'zingizlarningini qilib qo'yasizlar. Google Maps. Google Maps kerak emas menimcha. Bilmayman, kim uylanadi adresini qo'ymasanglar kerak bu yerga. Endi forma, formaga kelsak, tag bu saytimizda bizda backend yo'q bo'lganligi uchun formani qilmaymiz formani. Uning o'rniga mana bu yerga telefon, email
Telegram adresiylarini yozib qo'ysanglar bo'ladi. Footer, footer qoladi. Formamiz qani? Mana formamiz. Comment qo'yamiz. Mana mashina o'zi qoldi. Endi buni hozir bitta ko'ramiz. Telegrammi qilsa bo'larmikan butga? Telefon phone BB Telegram deyilgan. Oh, Telegram bor ekan. Iconda mana Telegramingizni. User. Bizda. Telegram username-ingizni yozib qo'ysanglar. Xohlaganlar. Shuni bosib, keyin buni link qilib qo'yamiz. P telegram.me/ shunaqa bo'lardi adashmasam. Telegram bilmasanglar Telegramga kirib username-ingizni bilib olib, keyin yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. O, to'ppa to'g'ri. Shunaqa Telegramingizni qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p. Shu bilan bo'ldi, saytimiz tayyor. Menimcha hammasini o'zgartirdinglar. Keyin aytgancha yana bitta muhim narsa, mana bu qolish kerak, copyright qolish kerak. Mana bu narsa qolish kerak, chunki bu biz tekin versiyasini ishlatyapmiz. O'shanga saytga orqaga o'sha saytda link turish kerak bo'ldi. Buni chop tashlamanglar buni. Xo'p, saytimiz tayyor. Endi buni GitHub'ga qo'yamiz. Xo'p. Mana faylimizni ichi buni git bash bilan ochamiz, bo'lmasa terminalda ochamiz. Ya bu to'g'ri. Hop. Bizda mana nima bo'lib qopti? Portfolio ichida yana bitta papka bo'lib qopti. O'shaning uchun buni alohidaga olib chiqamizda. Hamma bitta bordi otdi. Eski versiyasini boshqa joyga olib turinglar. Hamma eski versiya edi. Buni men o'chirib tashlayman, sizlar boshqa joyga olib turinglar. Buni tashqariga tushmadim. Mana bunda ochiq deyapti. Mana bundan chiqib ketamiz VS Code'dan. Tushdi. Shuni endi çe bomboş. Bunu uçurt takimizde mamını uzgarttıramız. Uçamız tak. Change log ile malabatlar kereyemez bize ki. Git ki solamız buna. Git at all. Hamasını ya alın git değil. İni tıkırış geri. Gitimiz yaratıldı. All hammasini qo'shish. Keyin commit qilamiz. Commit message. Portfolio tayyor. Xo'p, bo'ldi. Commit qildi. Endi GitHub'dan yangi repository ochamiz. GitHub'ga kirib plus bilan new repository deymiz. Nomiga portfolio deymiz. Bunaqa nom bor ekan. Unda portfolio website deymiz. Public bo'lsin. Qolgan narsalar kerak emas bizga. Create bosamiz. Endi bizga mana bu qismi kerak, chunki bizda уже
Bizde fakat push qilishimiz qoldi. Mana narsalarni qilib bo'ldik mana. Init qilib, commit qilib branchga endi remote ga push qilsak bo'ldi. Komandani olamiz. Qo'yamiz. Remote qo'shdik. Branch belgilaymiz main branchga va push qilamiz. Bum tushdi. Saytimizni ochamiz mana tayyor. Redmi qo'shish shart emas bunga. Endi buni live qilishimiz kerak. Buning uchun settingsga kiramiz. Pagesga kiramiz. GitHub pages ishlatamiz. Keyin mana buddan main branch tanlaymiz va save qilamiz. Tayyor mana bizaga URL berdi va aytdi, "Sani sayting shu deb publish bo'ldi, kutib turding yani." Keyin ozgina kutib turamiz, hozir buni ochsak hali ishlamayapti. Ozgina kutamiz endi. Mana tayyor bo'ldi. Ozgina vaqt o'tdi, bir 2 minutcha vaqt o'tdi. Linkga kiramiz va mana saytimiz tayyor, internetda onlayn turibdi. Mana ham o'zgartirganlarimiz. Portfolio xizmatlar. Va shu bilan bo'ldi. Portfolioni yaratdik. Endi buni bemalol birovlarga ko'rsatsangiz bo'ladi. Ishga kirish uchun yoki o'zingizni xizmatingizni ko'rsatish uchun, agar professional bo'ladigan bo'lsangiz, unda mana bu yerga domen qo'shish kerak. Agar domen nomingiz bo'lsa, sotib olgan bo'lsangiz, masalan, hosting sotib olmasdan buni yaxshi tarafi tayyor hosting bor, faqat domen sotib olish qoldi bo'ldi. 16 mingga uz domenni sotib olsa bo'ladi. O'shanga agar ishga kirayotgan bo'lsangiz, shart emas, mana buni shunday o'zini jo'natsangiz bo'ladi, linkni kopya qilib portfolioni ko'rish uchun jo'natib qilursangiz bo'ladi. Xo'p, rahmat. Shu narsani o'rgatmoqchi edim. Mana hamma linklarni videoni pastida qoldiraman. Ko'ringlar. Savollar bo'lsa, kommentlarga yozinglar. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat.